Birinchi bob. Har kim hayotda aqalli bir marta o'ylab ko'rgan bo'lsa kerak. Sen hamma kabi bo'lmagan olamda oq qarg'adek yashash qanday ekan? Har holda men bu haqida ko'p o'ylab ko'rganim aniq. Chunki o'sha oq qarg'a o'zimman. Yo'q, albatta, menga o'xshaganlar ham, meni tushunadigan, do'stona munosabatda bo'ladiganlar ham bor. Ammo atrofimdagilarning aksariyati mutlaqo boshqacha umr guzaronlik qiladi. Qayga bormay begonaman. Bizning olamlarimiz butkul boshqa. Bu shunday olamlarki, har birining qonun-qoidalari bisyor. O'z olamimda baxtiyorman, ammo hamma menga toli sho'r, bechoradek qaraydi. Men ingliz ota va muhojir onaning farzandi. Shtatlarda yashovchi musulmon qizman. Hamma gap ana shunda. Bismillahirrohmanirrohim. Qarib pichirlagandek asta shivirladim. Musulmonlar taom tanovvulini aynan shu tarzda boshlashadi. Bu bizning duomiz. Nasroniylar uni stol atrofida o'zaro qo'l ushlashib talaffuz qilishadi. Shu tariqa Parvardigorga rizq bergani uchun shukrona keltiramiz. Aytishlaricha, bu so'zlar bilan boshlanmaydigan har qanday tanovvul 2 lunjini to'ldirib gavshanayotgan iblisning hamoqatida kecharmish. Ammo bu dunyo yangradimi bas. U nimaiki paqqos tushirishga ulgurgan bo'lsa, hammasini varaqlatib qusadi. Yana och qoladi. Bolalikda bu rivoyat doim kulgimni qistar, bo'shliqqa tikilib baland ovozda qichqirardim. Senga ham kam. Ajab bo'pti. Senga shu ham kam. Ajab bo'pti. Bugungi nonushtamiz ham har doimgidek ana shu so'zlar bilan boshlardi. Umuman ishtaham yo'q. Lekin og'ir va mashaqqatli kundan avval